Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kifoya hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sirojiddin mashinasini muyulishdagi chorrahada burib, shundoqqina yo'l chetidagi market yonida to'xtatdi. U kichik qiziga ertalab olma olib kelishga va'da bergandi. U marketdan ko'ngildagidek sersuv olmadan 2 kilogramcha olib, mashinasiga yaqinlashganda yonida qishloqdoshi Kozimni ko'rib sevinib ketdi. Kozim, o'zingmisan? Quchoq ochdi Sirojiddin. Dunyo tor deganlari shumikina? Bunday qarasam, mashinadan tushib do'konga kirib ketyapsan. Hoy deyishga ham ulgurmay qoldim, dedi Kozim u bilan so'rashar ekan. Qo'lidagi olmaga ishora qildi. Qishloqda bitta olmani bitta tishlab, bitta otardik. Shaharga kelib endi dona sanayapsanmi? Sirojiddin qishloqdoshiga kulimsiradi. Nimalar deyapsan? Men qishloqda ham mevalarni uvol qilgan emasman. Qolaversa. Kozim uning yelkasiga shapatiladi. Endi bu bir omadi gapda. Oshna, ko'ngilga olma. Xo'sh, nima ishlar qilyapsan shahri azimda? Yuribmiz, nasibamizni terib. Vaqting bo'lsa, Xovanov kafega kiraylik. Bir piyola choy ustida dildan gurunglasharmidik? Biznikiga boraylik. O'sha yerda yoyilib o'tiramiz. Uyinga borish qochmas. Men aytgan kafeda baliqni zo'r qovurar ekan. Bir dil ketdi de endi. O'sha baliqqa. Yur. O'zim seni bir mehmon qilay. Sirojiddin bilan Kozim Toshkent viloyatining poytaxtdan uncha uzoq bo'lmagan Tog'lik tumanidan edilar. Sirojiddin texnika universitetini tugallagach, guruhdoshi Xadichaga uylanib Toshkentda yashab qolgan edi. U kursdosh do'sti Adham bilan ofis jihozlari bilan savdo qiluvchi firma ochib, bibinoyi foyda topib turgan joylarda biznes sherigi chet elga ketadigan bo'lib qoldi. O'rtaga tikilgan pulni teng qismlash uchun firma jihozlarini sotishdan boshqa ilojlari qolmadi. Sirojiddin o'zidan hol ahvol so'ragan Kozimga hozir ana shular haqida gapirib berar ekan. Undan endi bu yog'iga nima qilmoqchisan degan savolni eshitib, osoyishta javob qaytardi. Hozircha pullarimni savdoga tikib, oz-moz aylantirib tursammikan deyapman. Keyingi kunlarda internetdan bir ikkita do'kon ko'rdim. Bugun ham bitta do'konni gaplashib ko'rmoqchi edim. Kelsak, o'sha yerda qishloq xo'jalik mahsulotlari sotadigan tochka qilmoqchiman. Qo'limdan kelgan ishga unnab ko'rmoqchiman-da. U yog'iga xudo poshsho. Sirojiddin shunday deb Kozimga savolli nigohini qadadi. O'zingchi, o'zing nima qilib yuribsan bu tomonlarda? Ish masalasida kelmaganmiding? Bizniki bekorchilik. Kozim shunday deb o'zini kresloga tashladi. Shaharga bir aylanib tushgan edim. Kozim ko'zlarini quvlik bilan o'ynatar ekan, Sirojiddin uning bu qarashlariga e'tibor bermaslikka tirishdi. U o'tgan safar qishloqqa borganida ukasidan, ko'chamizdagi Kozim aka shahardan o'zidan 5-10 yosh katta bir juvonga ilakishib qolganmish degan so'zlarni eshitib, boshida qoshida bo'lmagan voqealarni gapirib, iymoningdan ayrilib o'tirma deya uni qattiq qo'yib bergandi. Men bir og'aynimnikiga kelgan edim. U uyida yo'q ekan. Kechga kelarmish. Ungacha sen bilan ko'zlagan do'koningni ko'rib kelishim mumkin. Do'konga mo'ljallangan bino Sirojiddinga ma'qul keldi. Uning o'zi yashaydigan mavzeda ekanligi ayniqsa nur ustiga nur edi. Do'konni ijaraga bermoqchi bo'lgan Rauf aka Sirojiddinga bir yo'la ikkita binoni ko'rsatdi. Menda ijaraga beriladigan bino ikkita. Istaganingizni tanlang. Undan keyingilari tikuv sexiga berilgan.
Sirojiddinga kiraverishdagi birinchi bino yoqdi. Rauf akaga dastlabki ijara pulini to'lab, unga rejalarini aytib o'tdi. Ammo ertasi kuni kelib, o'zi pul to'lagan binoda bir necha stilaj va muzlatgichlarni ko'rib hayron qoldi. Rauf aka uning istiqboliga darrovda shoshilib keldi. Sirojiddin inim, sizdan keyin narigi do'konni ham ijaraga berdik. Ular oziq-ovqat do'koni ochishar emish. Ammo keltirishgan jihozlari u xonaga sig'madi. Shunga sizdan xonaga xona alisharmikanlar deb so'rab qo'yishimni iltimos qilishdi. Yo'q desangiz, xafagarchilik bo'lmasa ekan. Boshqa joydan do'kon izlashar emish. Sirojiddin o'ylanib qoldi. Axir qo'l siltadi. Mayli. Qayerda savdo qilmaylik, topganimizning barakasini bersin. Sirojiddin katta o'g'lining ta'tilidan foydalanib, uni yoniga olgancha 2 haftalar davomida do'konda tinim bilmadi. Nihoyat do'konda savdo yurishib ketdi. U bir narsaga hayron edi. Negadir yonidagi band qilingan do'kon ishga tushmayotgan edi. Rauf aka ham qo'shni do'konni bir ayol ijaraga olgani va oylik ijara pulini oldindan to'lab qo'yganini aytdi xolos. Biroq Sirojiddin savdosini boshlaganini 3-chi haftasida qo'shni do'kon bir kun ichida to'ldi qo'ydi. Sirojiddin qo'shni do'konda savdo qilayotgan yigitcha bilan o'zi borib so'rashib keldi. Yigitcha ko'ziga o'lasi odamovi bo'lib ko'rindi. U Sirojiddinning savollariga ha yoki yo'q deyishdan boshqa javob qaytarmadi. Kechga borib yigitchaning onasi do'konga kelib o'g'liga qo'lini begis qilgancha shaxtam-shaxtam gapirganini ko'rgan Sirojiddin unga qarab turib, tavbayey, ayol kishida husn bo'lgani bilan qo'shimchasiga ozgina bo'lsa ham farosat bo'y ko'rsatsa yomon bo'lmas edi-da deb o'yladi va ko'zlarini chetga oldi. Ayol do'kon eshigi yonida turgan Sirojiddinning yonidan uni turtgudek bo'lib, salom aleksiz o'tib ketganini ko'rib, yanada xafsalasi pir bo'ldi. Ammo ertasi kuni qo'shni do'kon peshtoqiga bizda juma kuni non tekin deb yozilgan tablichkani ko'rib dili yayradi. Ayol haqida noto'g'ri gumonga borganini ko'rib, o'zidan o'zi uyalib ketdi. Ammo biznes qo'shnilarining hangomasi indiniga chiqdi. Sirojiddin shanba kuni do'konini biroz kechroq ochmoqchi bo'ldi. Soat 10:00 qishloqdan mehmonga kelgan ukasi Said Akbarni olib do'koniga borganida esa tili so'zga kelmay qoldi. Qo'shni do'konning yon atrofi anvoyi meva-cheva, sabzavotlarga to'lib ketibdi. Naqd yarmarkaning o'zi. Yana kamiga bu mevalar Sirojiddinning do'konida sotilayotgan bilan bir xil va narxi undan 3 barobar arzon. Bu narxda meva sabzavotlarni ulgurji bozorda yozning kunida ham topib bo'lmasligi aniq edi. Bu nimasi? Xansraf nafas olarkan qo'shni yigitchaga savol berdi Sirojiddin. Musulmonmisan? Musulmon musulmonni bunday qilib sho'rini quritmaydi. Hozir mana bu olma. Optimiga 8000. Sen qanaqasiga 4000 qilib narxlading. Bozorni yaxshilab aylanish kerak edi. Amak loq bo'lib tikildi yigit. Insof sari baraka. Men senga insofni hozir o'rgatib qo'yaman. Bolam tengi bo'lib menga aql berma. Shu payt orqadan chiyillagan ovoz eshitildi. Keting chidasa bozor qil. Alaming kelsa burningni tishla. Savdoni chidaganga chiqargan. Buni nomini sog'lom raqobat deydilar. Sirojiddin g'azab bilan ortiga o'girildi. U do'konni olgan ayolga nimadir deyishga og'iz juftlagan edi, Said Akbar o'rtaga tushdi. U ayolga nafrat bilan tikilib, chetga chirt etib tupurdi. Aka, bu kishim kelinoyingiz bo'ladilar. Men ularni Kozim aka bilan qishloq chetidagi dachada birga ko'rganman. Bu ayol gap talashib,
Ağzingizni harom qilishingizga arzimaydi. Said Akbar ayolga ko'z qisdi. Tonaman demang. Kenayishga. Telefonimda siyohrang kiyimingizda tushgan rasmingiz bor. Ayolning rangi quv o'chib ketdi. Biz Domlaga nikoh o'qitganmiz dedi u titrab qaqshagancha Said Akbarga emas, o'g'liga qarab. Men bir narsa deyapmanmi? İstihza bilan javob qildi Said Akbar. Umuman olganda buning menga issig'i ham, sovug'i ham yo'q. 3 haftacha oldin Kozim aka Bokudagi 10 tacha novvosini sotib, pulini biznesga tikibdi degan gap-so'z chiqqan edi. 4 ta bolaning og'zidan yulib qilingan biznes shu ekanda. U shunday deb Sirojiddinga yuzlandi. Aka, menimcha bu yerdagi safaringiz qaridi shekilli, a? Sirojiddin ukasiga indamadi. U do'kon peshtoqiga ilingan. Bizda juma kuni non tekin deb ilingan tabrichkani yulib oldi. Muborak jumani. Nopok savdolaringa aralashtirmalaring. Senlarga Alloh kifoya qilsin. Boshqa gapim yo'q. Sirojiddin yo'lda jim ketar ekan, cho'ntagidagi qo'l telefoni jiringladi. Ekrandagi Adham degan yozuvga ko'zi tushgan Sirojiddin unga asta javob qaytardi. Adham, senmisan? Siroj, og'ayni, men uyga qaytdim. Tez biznikiga yetib kel. Gap yo'q. Taklif bor. Bo'l. Oradan 2 oy o'tib, ommaviy axborot tarmoqlarida mavzedagi 197-chi sonli do'konga o't ketgan. Uning egasi bo'lmish X.I. ismli ayol yuzining 1 darajali kuyish jarohati bilan shahar kasalxonasiga keltirilgan. Yong'in joyidan topilgan 2 inson erkak kishi bo'lib, Sirojiddin tezkor xabarlar kanalida uzatilgan bu xabarga e'tibor bermadi. U Germaniyadan hamkorlik talabida kelishi kutilayotgan mehmonlar uchun xona buyurtma qilish uchun shoshilgancha onlayn xizmatlar servisiga ulandi. Tamam. Muallif Xazon Rezga. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.